bizda mavzuimiz chanoq suyagi, ya'ni o'z ko'ksi. Chanoq suyagi oyoqning kamar suyagi bo'lib, demak, yassi suyaklardan tashkil topgan. Va bizda o'z navbatida ikkita bo'lagi bor, ya'ni o'ng va chap bo'lagi, hamda har bir bo'lagi bizda 3 tadan suyakdan tashkil topgan. 3 ta suyak bizda mana bu qismdan bo'ladigan bo'lsak va kelar mana bunday bo'ladi. Bizda aynan shu bo'linmani yuqoridagi qism, mana bu katta qism bizda o'z ilium, ya'ni yonbosh suyagi hisoblanadi. Bu yuqorida turadi va bunga yonbosh muskullari kelib birikadi. Bular haqida gaplashamiz va shuning uchun bizda yonbosh suyagi bo'ladi. Hamda ikkinchi suyak bizda mana bu orqa tomondagi, ya'ni orqa pastki tomondagi. Bu tuzilishi biroz mundayroq bo'ladi va mana bu qism pastda turadi. Va aynan shuning uchun bu suyakning bitta nomi o'tirg'ich suyagi, ikkinchi nomi quyumich suyagi, ya'ni o'z ishium, ya'ni demak quyumich suyak, o'tirg'ich yoki quyumich suyak. Bu aynan mana shu qismdan iborat. Va uni oldingi tomonda bizda aynan old tomonda turadigan mana bu qism bizda os pubis, ya'ni bizda demak qo'l suyagi bo'ladi. Bu yerga demak qo'l suyagi, ya'ni 3 ta ilium, pubis hamda ischium. Demak 3 ta suyakdan tashkil topgan va shu bo'yicha o'rganamiz. Chanoq suyagini bizda 3 ta yuzasi farqlanadi. Bular demak mana bu yuzasi bu sakrumga qarab turgan. Va mana shu yerda quloqsimon yuza bo'lganligi uchun fascis auricularis. Auricular quloq degani quloqsimon yuza. Fascis auricularis deyiladi. Hamda bizda mana shu ichki qismi bu demak yon tomondan qaralyapti. Shuning uchun mana bular yaqin ko'rinadi. Agar biz bu suyakni ichkariroqqa yana biroz bunday burib ko'radigan bo'lsak, bu yerda katta chuqurlikni ko'ramiz. Fossa iliaca degan. Mana bu yerda demak fossa iliaca. Va bizda aynan mana shu qismda, ya'ni ichki yuzasi bizda fascies sacropelvina. Ya'ni dumg'aza va chanoqqa qaragan yuza. Bu pelvis degani chanoq bo'shlig'iga nisbatan aytiladi. Ko'ksi esa bu chanoq suyagiga nisbatan aytiladi. Demak, fascies sacropelvina. Xo'p, yaxshi. Endi orqa tomoni esa bizda fascies gluteus deyiladi. Fascies gluteus. Ya'ni boshqacha qilib aytganda dumba yuzasi, dumbaga qaragan yuzasi. Chunki bu yerda shunaqa dumba muskullari yotadi, shu nomdan kelib chiqqan. Endi bizda har bir qismini alohida aytadigan bo'lsak, ilium haqida gaplashaylik birinchi. Iliumda demak ichkaridan ko'rinish. Demak, tanasini aytib o'tdik, mana bu qismlarda joylashgan corpus ilium yoki corpus iliaca, ossis iliaca deyiladi. Ya'ni ossis degani suyak, ilium suyagining tanasi. Corpus ossis iliaca. Demak, corpus ossis iliaca. Hamda shu qism tanasi bo'ladigan bo'lsa va bundan tevasi mana bu qismlar bizda qanoti deyiladi. Ya'ni ala umumiy qilib aytadigan bo'lsak, ala ossis ilium yoki ala ossis iliaca qanoti. Demak, yonbosh suyakning qanoti. Xo'p, bu qismda nimalar ko'ramiz? Birinchi navbatda mana bu yerda fascies auricularis turibdi. Dumg'azani xuddi shunaqa fascies auricularis bor yon tomonida. Shu bilan birgalikda bo'g'im hosil bo'ladi bu yerda. Demak, ikkita chanoq suyagi bunday turganda orasida mana bu yerda demak dumg'aza suyagi ikkalasini birlashtirib turadi orqa tomonda. Endi fascies auricularis yuqori qismida bizda tuberositas iliaca bo'ladi. Bu ichkari tomondan ko'rinyapti. Bu orqa tomoni va bizda ikkita o'tkir qirrasi bor. Ya'ni o'tkir o'sa desa ham bo'ladi, qirra desa ham bo'ladi. Demak, bizda mana bu qirra bizda spina iliaca. Bu yer qayerga bo'ldi? Orqa tomon. Spina iliaca posterior, yuqorigisi superior. Spina iliaca posterior, superior. Mana bunisi esa bizda spina iliaca posterior, inferior. Bo'ldi. Xo'p, endi va bizda mana bu o'simda mana bu chiqib turgan narsa bu ischia, ya'ni spina ischiadica va shular spina iliaca posterior, inferior va spina ischiadicani orasidagi mana bu o'yma aynan iliumda bo'lishiga qaramay bu ischiani o'ymasi, ya'ni insizura o'yma degani insizura edi.
Insizura ischiadica major. Insizura ischiadica major, ya'ni katta quymich o'ymas. Mana bu yerda kichigi bor, bu haqida keyin gaplashamiz. Ischini gapiraylik. Xo'p, endi bizda ichki mana fases sakropelvina yuzasida bizda aytib o'tdik fossa iliaca bor, ya'ni chuqurlik. Hamda yuqori yuzasida bizda krista, mana bu yuqori yuzasi, yuqori qirrasi bo'ylab bizda qirra, aynan krista iliaca joylashadi. Krista iliacani ham o'z navbatida 3 ta tuzilmasi bor. Buni mana bu yerda ko'ramiz. Mana orqa tomondan qaraganda mana bu alohida yirik ko'rinib turgan joyi bu krista umumiy. Va kristani o'rtasida markazda yuqori qismi mana bunaqa chiziq ko'rinib turibdi. Xo'p, bu demak liniya intermedia. Liniya intermedia bo'ladi. Va aynan liniya intermediani bu demak tashqi tomondan ko'rinishi bo'lsa, mana bu qismlari, ya'ni liniya intermediadan pastda turgan qismlar mana bu dedik, chiqib turgan qism bizda aynan labium. Tashqarida bo'lganligi uchun externus. Labium externus bo'ladi. Hamda ichki tomondagi mana bu qism esa mana liniyadan yuqori qismda bizda demak labium internus. Labium internus deyiladi. Demak labium externus, labium internus. Va bizda labium externusda mana bu yerda tuberculum iliacum bor. Aynan nimani yonbosh suygini do'mmoqchasi mana bu qism tuberculum iliacum. Demak bizda yuqori tuzilmasi shu qanotdagi va endi mana bu yerda aytib o'tganimizdek spina iliaca posterior inferior mana bu yerda bo'ladi. Spina iliaca posterior inferior, mana spina iliaca posterior superior. Mana bu bizda o'sha boya aytganimizdek spina ischiadica va mana bu bizda aynan insizura ischiadica major bo'ladi. Va bu pastda demak minor bo'ladi. Xo'p, endi orqa tomonni ko'radigan bo'lsak, ya'ni oldi tomonida mana oldi tomonida bizda yana bittadan o'soqlar bu yerda ko'riladi. Mana bu hamda bu o'soqlar, ya'ni qirralar, ya'ni spina iliaca posteriorlar bor ko'rdik-ku. Xuddi shuni anteriori bo'ladi. Demak, yuqoridagi spina iliaca anterior superior va spina iliaca anterior inferior. Bular demak anteriorlar, bular posteriorlar. Superior hamda inferior. Xo'p. Endi bizda ichki tomonida aynan liniya terminalis bo'ladi. Aynan mana bu yerda pubisni gaplashamiz. Pubisdan mana iliga o'tayotgan qismda bizda mana bunaqa ko'tarinkilik bo'ladi. Bu aynan ko'tarilgan soha. Buni biz protuberantia deymiz. Demak, protuberantia iliacum. Aynan shundan biz mana fasis auricularisgacha bo'lgan chiziq bu yerda mana ko'ramiz. Aynan shu chiziq bizda liniya terminalis. Liniya terminalis. Ya'ni terminal degani oxiriga. Ya'ni bu liniya terminalis vazifasi aynan bir o'zi emas, bir qancha tuzilmalar bilan birgalikda kichik chanoqni katta chanoqdan ajratib turish vazifasini bajaradi. Va bu ichki tomon. Endi orqa tomonda ham biz o'sha a'la qismida, ya'ni qanot qismida ilini 3 ta demak chiziqni ko'ramiz. Demak, birinchisi bu ya'ni orqa tomonida aynan liniya glutea posterior. Liniya glutea posterior, ya'ni orqa dumba chizig'i. Xo'p, ikkinchisi bu aynan mana bu insizura ischiadica major bilan mayorning o'rtasidan mana bu yerda tuberculum iliacumgacha bo'lgan, tortilgan bitta chiziq bo'ladi. Bu kristaga ham o'xshaydi. Bu demak liniya glutea anterior bo'ladi, oldingi. Xo'p, liniya glutea posterior, liniya glutea anterior hamda eng pastki qismda bizda aynan liniya glutea inferior qismi bo'ladi. Demak, 3 ta chiziq, bularga o'z navbatida ketma-ket o'sha dumba muskullari bor. Demak, musculus gluteus maximus, minimus hamda medius muskullari bor. Aynan shular kelib birga. Keyingi suyak aytaylik, ischiga o'taylik. Ischida demak biz ko'rib o'tdik, aynan ilium bilan ischiumni orasida mana bu yerda spina ischiadica bo'ladi va demak ischiumni o'zini qismlar, aynan mana bu yerda korpus qismi bor, tanasi, aynan shu qismlar
hamda aynan mana bu nimaga pubisga o'tar qismda mana bu yerda ramus bo'ladi. Ramus ischium. Demak, ramus degani shoxi yoki shoxi deyiladi. Ramus ya'ni mana bu yerda o'sha shoxi qismi deyiladi. Hamda bu tanasi, korpus qismi mana bu yerdan ham qamrab oladi. Hamda spina ischia degani pastki qismida mana bu yerda ko'rib turgan o'yma bu bizda mana bu mayorni minor, ya'ni incisura ischiadica minor. Bu mana orqa tomondan biz mana bu yerda ko'ramiz mana. Orqadan qaraganimizda bu qismda, ichkari tomondan qaraganimizda mana bu qismga to'g'ri keladi. Va bizda demak korpus qismida bizda aynan mana bunaqa nimasi bor? Katta qismi bor. Buni orqa tomondan ko'rganimizda mana bunaqa ko'rinadi. Qadr budurroq ko'rinadi. Aynan bu bizda demak tuber ischiadica. Ya'ni quyma suyagini do'mbog'i. Demak tuberkulin emas, tuber, chunki bu katta. Aynan biz o'tirganimizda shu joylar, shu qismlar tuber ischiadica demak yuzaga tegib turadi. Xo'p. Bizda asosiy tuzilmalari shu. Demak, oldingi qismda orqadan qaraganingizda mana bu yerda tuberkulin ischiadica bo'ladi, do'mboqchasi. Tak. Va aytali shular. Endi biz qo'l suyagiga o'taylik. Pubis, os pubis. Os pubisda os pubis qismida aynan 3 ta nimasi bor? Korpusi, ya'ni korpus qismi. Mana bu qismlari. Demak, ramus superior, ossis pubis, hamda mana bu qismlarni, ya'ni ischiumgacha bo'lgan qismi mana bu yerda, mana bu qismlar bizda nima bo'ladi? Ramus inferior bo'ladi. Pastki hamda yuqori shoxlar. Endi bizda korpus qismini gaplashadigan bo'lsak, korpus qismida mana bu ko'rib turganingiz bu demak bizda bu ham yuza. Aynan qanaqa? Facies symphysialis. Ya'ni symphyz bilamiz, ikkita qo'l suyagi oldingi tomondan shunday kelib birikkanda orada o'sha tolali tog'aydan iborat bo'lgan tuzilma orada bo'ladi. Bu aynan ikkita qo'l, ya'ni chanoqni oldingi tomondan birikib turadi, orqa tomondan bizda sakrum bilan oldi tomondan simfiz bilan birikib turadi. Aynan shu simfiz yopishadigan yuza bo'ladi. Facies symphysialis. Hamda uni yuqori qismida bizda mana bu yerda ramus qismida mana shunaqa g'adir budurlik bor. Buni biz pekten deymiz. Demak, yozaylik. Pekten ossis pubis. Demak, pekten degani tanoqsimon deydimi, shunaqa ma'nolari bor. Hamda bizda mana bu katta teshik aynan bitta yaxshi suyakka tegishli emas, aynan o'sha ischium bilan pubisni orasida bo'ladi, ikkala suyak o'rtasida bo'ladi. Va aynan bu teshikning nomi bizda bu yerga yozaylik. Foramen obturatorium. Demak, obturatoria degani yopuvchi, yopqich degani. Demak, yopqich teshigi yoki yopiluvchi teshik. Xo'p, foramen obturatorium bo'ladi. Mana bu teshik bizda. Bu teshik qoladi, lekin buni membrana parda o'rab turadi keyinchalik. Xo'p, bu teshikda ichkari tomondan qaraganimizda bizda demak mana bu yerda sulcus qismi bor, mana egat. Sulcus obturatoris bundan nerv o'tadi. Hamda aynan sulcus obturatorisning mana bu qismlarida aynan qo'l suyagiga to'g'ri keladi. Bu ham qo'l suyagida tuberkulumlar bor. Tuberculum obturatoris posterior, tuberculum posterior hamda tuberculum anteriorlar bo'ladi. Ularda o'zining funksiyalari bor. Hamda acetabulum bor. Bu haqida ham gapirmoqman. Aynan acetabulum bor. Mana bu dumaloq soha bu orqadan ko'rinadi. Ya'ni tashqi tomondan qaraganda, chanoq tashqi tomondan qaraganimizda ko'rinadigan narsa mana bu dumaloq soha. Va bu soha bizda acetabulum, ya'ni sirka kosasi deyiladi. Aynan sirka kosasi bu joyga, buni ichi bo'shliq, chuqurcha bo'ladi. Fossa, demak ichidagi chuqurcha bizda fossa acetabuli deyiladi. Acetabuli. Aynan acetabulumni chuqurchasi. Bu joyga bizda o'sha femur, ya'ni son suyagini boshi kelib birikadi. Va uni demak yuzalari, mana yerda ichki yuzasida bizda facies lunatum deyiladi, ya'ni oysimon yuzasi.
oysimon yuzasi bor. Bunda ham tog'a joylashgan, gialin tog'a. Ana tashqi qismi bizda qirrasi limbus, ya'ni bu yerda aytib o'tdim. Mana bu qism bizda tog'ay, gialin tog'ay bilan qoplangan bo'lib, fasces lunatum deyiladi. Fasces lunatum hamda shu fasces lunatum tashqi qirg'og'i bo'rtib chiqib turadi-da bu. Aynan shu qismlar mana bu deylik, mana bu qismni olaylik. Limbus deyiladi. Limbus degani qirg'oq degani, chekka qirg'oq degan ma'nolarni anglatadi. Limbus acetabuli bo'ladi. Va bu yerda nimaga oysimon? Aynan mana bu qism to'liq aylanish shaklda emas. Foramen obturatoriumning yuqori qismi mana bu yerda ochiq bo'ladi, ya'ni ko'tarilmagan bo'ladi. Va aynan shu qism bizda insizura acetabuli bo'ladi. Mana shu qism insizura acetabuli bo'ladi.